Assalomu alaykum. Us qurilish kanalini kuzatib boruvchi qadrli do'stlar. Bizda bugun reklama, foydali reklama. Hozir mana Jizzax shahriga yetib keldik. Jizzax shahrida, Paxtakor tumanida sanatoriya sotuvga qo'yilgan ekan. Mana shu sanatoriyani tayyor ishlab turgan sanatoriya. Men hozir mana shu sanatoriyani kirib yurishdaman. Mana shu yo'lidan hozir kirib, sanatoriyani sharoitlarini sizlarga to'liq tushuntirib beraman. Mana shu meditsina sohasi bo'yicha faoliyat olib borayotganlar bo'lsa, Jizzax shahrida kelib ko'rib o'zingizlar bu joy egalari bilan to'g'ridan-to'g'ri o'sha telefonlarini yozib qo'yamiz, telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumotlarni olib, bemalol kelib sotib olib, bu yoqqa yana investitsiya kiritib, juda ham bir foydali biznes qilsa bo'ladi. Mana hovlisi kattagina, keng. Bu yo tarafdan mana kiribga urush bo'yapti va bu yoqqa daraxtlar ekilgan, salqingina. Endi bu sanatoriyamizni 20 yil adashmasam oldin qurilgan. Hozirgi kunda ham ish faoliyatini olib boryapti, faqat hozir o'sha COVID bilan muammo bo'lgani uchun vaqtincha yopilgan. Bu binoda mana shu zdaniyaning ichida hamma sharoitlari, palatalaridagi krovatlar va kerakli bo'ladigan hamma narsa mujassam ichida bor. Xo'p, mana bu yoq tarafi binoning oldi tarafi bo'yapti va bu yoqdan kirib kelish. Orientir Mo'ljal Paxtakor tumani hokimiyatida, hokimiyatining yonida joylashgan. Jizzax shahrida. Xo'p. Bu yoqdan bitta ko'rinishini ko'rsatib beraman. Hozir ana endi bu binoning orqasida ham joy bor. Umumiy maydoni 15 sotkli joydan iborat. Binoni umumiy kvadrati 647 kvadrat metrni tashkil qiladi. Binoni ichiga kirib, hozir palatalidagi shu sharoitlar hammasini sizlarga to'liq ko'rsatib beramiz. Joy egalaridan reklama asosida suratga olib ko'rsatib beramiz. Ekraningizda chiqib turgan nomerga bemalol telefon qilib, yana qo'shimcha ma'lumotlarni olib, narxlarini o'zingizlar so'rab olasizlar. Mana do'stlar, bu sanatoriyamizning orqa tarafi ekan. Orqa tarafida ham kattagina joy bor. Biznesmen akalarimiz bo'lsa, xohlashsa buni bizib tashab juda ham chiroyli bir biznes qilish mumkin. Xohlagan narsalarni qilish mumkin. Bu joyi dokumentlari, kadastrlari hammasi mana shu joy egalarini o'zida turibdi. Bemalol nima deydi, dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Mana bu zdaniyani ko'rinishi ko'rib turganingizdek, orqada ham katta joy. Yana bir bor eslatib o'taman, Jizzax viloyati Paxtakor tumanida Mo'ljal Paxtakor tumani hokimiyati yonginasida 15 sotkli sanatoriya, mana bu binoning ko'rinishi hozir sotuvga qo'yilgan, aynan joy egalaridan. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni joy egalari bilan telefon qilib, narxlarini bemalol so'rab olasizlar. Hozir ana endi bu binoning ichiga kirib, sizlarga sharoitlarini ko'rsatib beramiz. Do'stlar, mana hozir zdaniyaning ichiga kirib, sizlarga mana shu binoning bitta ko'rinishini ko'rsatib beramiz. Hozirgi kunda o'zi ishlab turgan ekan, yana bir bor o'taman. Bu yerda kirish, kutish zali bo'yapti va to'g'ridan 2-chi qavatga chiqiladi. Va chap tarafda mana bu yerda palatalarimiz bor. Hozir bu yerda lichebniy xonalarimiz bor, ukol qilish uchun. Mana hamma o'sha kerakli, meditsinaga kerakli bo'lgan hamma narsalar bor. Bu narsalar sotib olgan odam uchun kelishilgan holatda beriladi. Mana birinchi qavatimizdagi hozir palatalarni ko'rsatib beraman. Bitta sharoitlarini, bu bir kishilik palata. Umumiy hisobda birinchi qavatda 8 ta palata bo'ldi va o'sha oxirida hozir lichebniy xonalari bor. Uni ham hozir kirib ko'rsatib beraman. Va bu yerda chap qo'limizda 2 xonali, 2 kishiga mo'ljallangan palatamiz. Sharoitlari ko'rishingiz mumkin.
Hozirgi kunda o'zi ishlab turibdi. Endi hozir Covid bo'lganligi uchun vaqtincha to'xtatilgan. Hamma o'sha meditsinaga oid bo'lgan bu yerda uskunalar, jihozlar hammasi bilan ta'minlangan. Mana bu yer oxirida lichebniy xona, bu yerda bu xonamizda juda ham ko'p turdagi uskunalar bor. 15 xildan ortiq lichebni qiluvchi fizioterapiya apparatlari hammasi bor. Sharoitlarimizni mana shunaqa ko'rinishda. Ana endi hozir yana bitta xonani ko'rsatib beraman. U ham lichebniy xona ekan. Bu yerdan chiqqanimizda oxirida va mana birinchi qavatimizdagi grija massajniy xonalarimiz mana shunaqa hammasi stol jihozlar bilan jihozlangan. Ana endi bu yerni ko'rsatdim. O'sha oxiridagi yana bitta lichebniy xonamiz bor. Uni ham hozir ko'rsatib, ikkinchi qavatdagi sharoitlarni ko'rsatib beraman. Bu yerda o'sha binoga kirganda o'ng tarafda bo'yotdi bu xonamiz. Mana shunaqa ko'rinishdi. Bu yerda endi har xil o'sha lichebniy apparatlar o'rnatilgan. Mana shunaqa sharoitda bu birinchi qavatimizda. Ana endi hozir ikkinchi qavatga chiqib, ikkinchi qavatdagi sharoitlarni ko'rsatib, o'sha palatalarni sizlarga to'liq o'sha tushuntirib beramiz. Ikkinchi qavatimizga chiqdik. Ikkinchi qavatimizdagi hozir xonalarni ko'rsatib beraman. Umumiy hisobda 17 ta palata bor ikkinchi qavatda va mana shu o'ng tarafda ko'rib turganingizdek laboratoriya xonasi. Bu laboratoriya xonasida ham o'sha hamma o'zining uskunalari bor. Bu yerda apparatlari hamma o'sha laboratoriyaga kerakli bo'ladigan apparaturalar hammasi bor. Bu xonadan chiqdik va bu yerda ko'rayotganingizdek mana hammasi o'sha palatalar bu yoq qator va bu yoq qator va bu yerda bosh vrach ofisi bor. Ana endi shu orqada ginekologiya xonasi bor ekan. Uni ham hozir bitta ko'rsatib beraman. Mana bu ikkinchi qavatga chiqurish bo'yotdi. Va mana ginekologiya xonasi bu yerda ham kerakli bo'lgan hamma jihozlar bilan jihozlangan. Do'stlar, yana bir bor eslatib o'taman, Jizzax viloyati Paxtakor tumanida 15 sutkali maydonga ega bo'lgan klinikamiz sotilyapti. Aynan joy egalaridan bemalol xarid qilib kelib tayyor mana ishlab turgan biznes. O'zingizlar aloqaga chiqib yana qo'shimcha ma'lumotlarni so'rab olasizlar. Mo'ljal Paxtakor tuman hokimiyatini yonginasida joylashgan. Bitta tushuncha berib o'tib ketaman. Ikkinchi qavatda 17 ta palata va bitta laboratoriya va bitta ginekologiya xonasi bo'ldi va mana birinchi qavatga qaytdim. Birinchi qavatda 8 ta palata va 2 ta lichebniy xona bo'ldi. Mana bu birinchi qavatimizni ko'rinishi, narxlarini, yana qo'shimcha ma'lumotlarni bemalol telefon qilib ekraningizda chiqib turgan nomerga so'rayverasizlar. E'tiboringiz uchun hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana hozir bitta oxirgi finalni vid tashqarini ko'rsatib beramiz. Mana shunaqa kattagina bir zona o'tdiq dam olib, bu yerda lichebni olish uchun juda ham yaxshi sanatoriy bo'lgan. Endi bunga agar investitsiya kirgizilsa, juda ham bir foydali joy bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Uskurilish kanalini kuzatishda davom etinglar.